Birinchi marta mis ornamentdan uzuv yasayapman. Bu safar kumushni eritib olamiz birinchi bo'lib. Undan keyin uni ingusga quyib olamiz. Ingusga quyib olganimizdan keyin bir vaqtda o'zida ham shinkani, ham plastinkani valslab, uni qizdirib, yana qayta valslab chiqarib ketamiz. Keyin bizga yon atrofiga tilla kerak bo'ladi. Tilla uchun yana bitta zagadovka tayyorlaymiz. Uni ham ingusga quyib valslashni boshlaymiz. Abadogimiz tayyor bo'lib qoldi. Tayyor bo'lgandan keyin uni atrofiga akantovka qilib, ko'zxona sifat qilib yasaymiz. Kerak joyini kesib olamiz. Kesib bo'lganimizdan keyin uni payka qilamiz kumush ustiga tillani. Keyin shinkani yasaymiz. Shinkani egolab, to'g'irlab olamiz. Keyin uni обработка qilib, asos qismiga payka qilib olamiz. Payka qilib bo'lganimizdan keyin endi zo'ldirlarni tayyorlashni boshlaymiz. Zo'ldirlarimiz tilladan qilinadi. Endi uni galtovkaga solamiz. Galtovkadan keyin обработка qilib bo'lib, ko'zxona yasashga tayyorlaymiz. Ko'zxona yasashni boshlaymiz. Ko'zxonalarimiz tayyor bo'lgandan keyin payka qilib olamiz. Endi asos qismiga joylab olamiz. Joylaganimizdan keyin kerak emas joylarini kesib tashlab, обработка qilib, tosh qo'yishni boshlaymiz. Toshlarni feruza qo'yamiz. Endi ularni zaklebka qilamiz. Zaklebka qilib bo'lganimizdan keyin imenik qo'yamiz. Keyin обработка qilib, kerak emas joylarini olib tashlab, qoraytirib olamiz. Qoraytirib bo'lganimizdan keyin uni polirovka qilishni boshlaymiz. Detalni hamma joyini polirovka qilib chiqamiz. Endi bo'lsa mo'yka qildik. Ishimiz tayyor bo'ldi. Eski mis ornamentdan tayyorlagan eksklyuzivniy uzugimiz tayyor bo'ldi. Bu yerda yonlari tilladan va teg qismlari kumushdan tayyorlandi. Ustiga bo'lsa naturalniy feruzadan foydalandik.